Nima deydi, 250 000 shunaqa atrofida turadi. Lekin rosa ko'p qilganmiz bu narsada, hali biron martasida pand yemadik. Xudo xohlasa, hozir o'rgatib qo'yaman. Birinchi navbatda mana narsani chiqarib olasizlar. Brusanglar, bu chiqadi. Mana shu brusanglar, chiqadi. Xullas, olib tashlaysizlar, mana, olib tashlaysizlar. Bu yerda asosiy narsa mana bu o'qi qotib qoladi. Mana bu o'q qotib qoladi, mana shu o'q qotib qoladi. Mana shuni chiqarib olasizlar. Hozir man chiqaraman. Buni chiqarib oldim. Bunga kerak bo'ladigan narsa bitta дрель и bitta anaqa шкурка bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Xullas, mana shuni ushlab olasizlar, mana. Xullas, mana buni chiqarib, xullas, mana. O'zi kirib chiqadi, mana. O'zi bu ichida qotib qoladi. Chiqmaydi. O'shandan ishlamay qoladi. Mana. Bitta шкурка qilib yuborasizlar. Bitta шкур ichiga солидор tiqsanglar ham bo'ladi. Keyin joyiga qo'yasizlar, hozir ko'rsataman, mana. Keyin ishlayotganini ham ko'rasizlar. Mana, bosganingizda mana o'zi qaytib chiqadi, mana. Mana. Xuddi mana shunaqa holatda bo'ladi. Hozir prujinasini qo'yaman и tiqizdiramiz.